السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أحلم من لار. الحمد لله رب مسيح حمد صنع الله بسن والحمد لله مسلمان لار بارو دلار مانا حضر كورب ترغن جوي لارين من مسلمان لار دو آخر كي منزل قاعدة بايم كان بغالم hammani yotadigan joyi bir xil. Alhamdulillah. Hammamizga husnul xotima nasib etsin. Ya'ni husnul xotima chiroylik o'lim nasib etsin. Va oxiratimizni Alloh obod qilsin. Mana shu yerdagi yotgan mu'min aka-ukalarimni Alloh yotgan joylarini jannatdan qilsin. Amin ya robbil alamin. Men bugungi aytadigan videom bu xos qaysi akalarimga va opalarimga, namoz o'qimaydiganlarga, namoz o'qiydiganlarni yo'ldan chiqortirib tashlaydiganlarga. Hayron qolishlaring mumkin. Bizda endi bironta akamiz yo ukamiz namoz o'qisa, bironta sherigi namoz o'qimasa, unga nima deydi? Ey, namoz o'qimagin. Xolisan yoshsan. Pensiya yoshiga chiqsang namoz o'qiysan deydi. Ittaqilla yana astagfirulloh. Bunaqa gapni biz ko'pchilikdan eshitganmiz. Menga ham shunaqa gapni aytganlar bor edi. Lekin ular Alloh rahmat qilsin deymizda, o'lib ketishdi. Menga ham mana sizlarga bir hayotimdan kamini aytib o'taman. Men ham namozni 15 yoshimdan boshlaganman. 15-16 yoshlarimda namoz o'qiydigan paytlarimda menga aytishgan ediki, baxtiyor mulla bo'lib qopsanmi, vovchik bo'lib qopsanmi? Vovchik ya'ni bizda Tojikistonda 1992 yilda urush bo'lganda shunaqa fitnalar chiqqan edi. Ya'ni vovchik degani vahobiylar, ya'ni subhanalloh, unaqa deyish mumkin emas. Vovchik deydi, g'arimliklar deydi. Ya'ni subhanalloh, o'shanaqa bo'lib qopsanmi deydi. Ya'ni hozir bizda bironta odam namoz o'qisa, vahobiy bo'lib qopsanmi, mulla bo'lib qopsanmi deydi. Menga shunaqa aytib kelishganda o'sha odamlar o'lib ketdi. Namoz o'qimay, Alloh taolaga sajda qilmay o'lib ketishdi. Endi men bu gapni aytmoqchimanki, bizda endi bironta barodar namoz o'qiyman desa, sheriklari yo'ldan uradi. Ey, 40ga kirsang, pensiyaga chiqsang namoz o'qiysan deydi. Yurvogin deydi. Bu gapni ma'nosiki, subhanalloh, namoz o'qimagan odamdan hamma narsani kutsa bo'ladi. Nima deydi? Yurvogin deydi. Maishat qilvogin deydi. Ichib yurgin, chekib yurgin deydi, zina o'qib yurgin deydi, keyinga namoz o'qiysan deydi. Ya'ni hattoki hajga boradiganlarda mana shunaqa yo'ldan uradi. Bir xil odamlar bor, o'ziga to'q farzandlarini uylik joylik qilgan, qizlarini erga bergan, o'g'illarga kelin olib bergan, o'ziga to'q hajga ketapman desa, hajga bormang deydi. Aholi siz yosh-ku deydi. Yurib oling deydi. Ya'ni yo'ldan uradi. Subhanalloh. Hop 70 ga payg'ambarimizni yoshiga yetib olsangiz hajga boring deydi, 63 ga kirib deydi. A u 63 yil yashaydimi, uni sen qayerdan bilasan? Mana endaqa bizda mana endaqa miyalarida mana endaqa shaytonchilar yuradi, qonida aynaqa zaharlab yuradi. Endi hidoyat yo'liga yurganlarni hidoyat yo'ldan chiqarib qo'yadi. Bor, bor bundaqalar, shunaqalar eshitsin shu gapimni. Ya'ni subhanalloh, mana shu qabristonga kelib men ko'p narsani guvohi bo'lganman. Sizlar ham guvohi bo'lgansizlar. Bu hamma O'rta Osiyoni hamma qabristonlarida bor. Bir kunlik chaqaloqni ko'mganlarni ko'rgansizlar. 3 oylik, 5 oylik, 1, 2, 3, 4, 5 va hokazo. Ya'ni mana shu yerda men nimalarni guvohi bo'lganman? Mana men hozir Alloh yana men necha yil yashayman, necha yil sizlar yashaysizlar, uni Alloh biladi. Mana men hozir 39 ga kirdim. Men tengi ballar sinfdoshlarim bordi.
Alloh rahmat qilsin, o'tib ketishdi. 80-yil 40 ga kirmasdan. Bu hamda qilaga gap, gapda 40 ga kirib namoz o'qiysan deb. Ya'ni 40 ga kirmagan ballar o'tib ketishdi. Meni akam namozxonada yosh ketdi 40 ga kirmasdan. 79-yil akam. Kim bilardi kim bunaqa bo'lishligini. Bir xillarda onaxonlarni ko'raman. Yosh o'tib ketgan 40 yoshda 45, 50, 60 ga kirmay. Meni o'zimda onam ham Alloh rahmat qilsin 60 ga kirmay o'tib ketdilar. Mana sizga haqiqiyda aytaman, lekin namozxon bo'lishgan. Lekin men sizlarga aytmoqchimanki, bir xillar 60 dan keyin namoz o'qinglar deydi, hajga boringlar deydi. Ittaqilla haysima kuntu. Ya'ni subhanalloh men bitta gapda aytay, subhanalloh. Jazakumulloh xayran. Alloh chiroylik jazo bersin hammamizga. Men guvohi bo'ldimki, shunaqa birodarlarga, musulmon birodarlarga bir xillar o'zlarini vatanida namoz o'qib, xorijga chiqsa benamoz bo'lib ketishadi. Mayli bir kun namoz o'qimasin, ikki kun namoz o'qimasin, kasal bo'ladimi? Subhanalloh. Ya'ni benamoz, ya'ni namozni tashlashlik kufr degan. Tarku solatul kufr. Ya'ni umuman namoz o'qimay qo'yishadi. Sababini so'rasak, shefim qo'ymadi. Yaxshi namoz o'qiyg'i joy, ya'ni tamom. Ya'ni hidoyat yo'lidan chiqib ketgan bo'ladi, tamom. Lekin subhanalloh. Shunaqa odamlarni eshitdim, hali ko'rganim yo'q. Inshaalloh shu dunyoda ko'rishlik nasib etsin, yo Alloh taoloning baytida, yo jannatda. Bir xillar menga aytishadi, o'zim guvohi bo'lganmanki, Baxtiyor aka, men namoz o'qimasdim deydi. Qaranglar, o'zlarining vatanidan kelgan. O'zbekistondan, Tojikistondan, Qirg'izistondan, Qozog'istondan, ya'ni o'zlarining vatanida benamoz yurgan ballar zino, alkash deydi, qo'pol bo'lsa ham narkoman ballar xorijga kelib, mana hozir Rossiyada-da namozxon bo'lib ketishgan. Iymonlari subhanalloh. İmonlar bizdə imondan ham kuchli. Maşallah tabarakallah. Bir xillar namoz oqib musafir yurtdiksa benamoz bo'lib ketishadi. Benamoz odamlar kelib kufr davlatlarida namozxon bo'lib ketishadi. Ya'ni Alloh hidoyat qilaman desami, subhanalloh, hamma joyda hidoyat qilib qo'yadi. Hatto ki men bu gapni aytay, biz Makka deymiz, ahli Makkalarni yaxshi ko'ramiz. Makka. Alloh hidoyat yo'lidan chiqarib qo'yamasam, ahli Makkani ham hidoyat yo'lidan chiqarib qo'yadi. Ya'ni subhanalloh, shunaqa odamlar ham bor-da. Makkada yashaydi, Masjidi Haramga kelib namoz o'qishmaydi. Ya'ni bu subhanalloh, bu judayam ajib va g'arib. Bir xil opaxonlarimiz bor. O'zlarining vatanida hijobda yurishadi, Yevropaga kelib hijobdan chiqib ketishadi. Nimaga bundaqa? Yana bir xillar yana o'zlarining vatanida hijobda yurmaydi, Yevropaga kelib, ya'ni Yevropani faqat bu Yevropa emas, bu faqat aytganimki, bu Rossiyani ham alaqaysi territoriyalar Yevropaga kiradi, hijobga kirib ketishadi. Bizda shu bitta gapni ushlab olganki, qo'y namoz o'qimagin, yuraging toza bo'lsa bo'ldi-da deydi. Ittaqilla, bu Allohdan qo'rqish kerak, bunaqa demash kerak. Allohdan qo'rqaylik. Ya'ni sizlar bilasizlarmi? Subhanaka va taala ko'proq nimaga qasam ichgan? Qur'oni Karimda. Ya'ni subhanalloh ko'proq vaqtga. Vaqtga ya'ni val fajr va zuha va asr subhanahu va taala ko'proq Qur'oni Karimda vaqtga biz mana shu vaqtdan
foydalanishimiz kerak. Kim bizga dalilligi borki sen 100 yil yashaysan, 200 yil yashaysan deb. Mana shu vaqtdan biz foydalanishimiz kerak. O'zlaring eshitgansizlar. Subhanalloh, bomdodda namoz o'qigan odamni asrga chiqarishadi. Yo bomdodda namoz o'qigandan peshinga janozasini chiqarishadi. O'zlaring guvohi bo'lgansizlar. O'shaning uchun ittaqillah, ittaqillah, Alloh taolodan qo'rqaylik. Alloh taolodan qo'rqaylik. O'lim yosh tanlamaydi. O'lim yosh tanlamaydi. Xohlagan vaqtda o'lim keladi. O'shaning uchun birodarlar, mendan xafa bo'lmanglar. Mendan xafa bo'lmanglar. Har bitta gapimga men qiyomatda javob beraman. Men qo'rqaman. Har bitta narsani savol javobi bor. Mana bir xillar subhanalloh namoz o'qiydi, o'qiydi, o'qiydi. O'g'li namozxon bo'lsa, ota-onalari nima dedi? O'g'lim xolasan namoz o'qimagan, xolay yozsan dedi. Bizni qara biz mana endi namoz o'qishga tushdik dedi. Sen yurib olgin dedi. Mana shunaqa ota-onalar ham bor-da. Sizlar ertaga jannatga kirsalaring, ertaga farzandlaring jahannamda kuyishini xohlaysizlarmi? Ertaga sir jannatdan turib o'g'illaringni do'zaxdan ko'rib, o'g'lim, sen nimaga jahannamda kuyapsan? Seni bu yerga nima olib kirdi desa, ertaga farzandlaring javob bersa-chi sizlarga? Onajon, biz sizning roziligingizni olganimiz uchun emas. Biz birinchi javoblari biz namoz o'qimaganimiz uchun biz shundan kuyapmiz deydi. Bunda subhanalloh Qur'oni Karimda Suratul Muddassirda 41 bilan 42 oyatni o'qinglar. Ahlil janna ahli jahannamdan so'rakam. Nima sababdan sizlar bu jahannamda kuyapsizlar? Sizlarni nima olib kirdi bu jahannamga desa, ularni birinchi javoblari bunaqa bo'lmas ekanki, biz zakot bermasdik. Biz hajga borgan yo'q edik, roza tutmasdik, undaqa javob bermasdik. Ularni birinchi javoblari biz namoz o'qimaganimiz uchun biz jahannamdadirkan. Ya'ni birinchi savollarning javoblariga biz namoz o'qiydiganlardan emasdik deydi. Ertaga biz namoz o'qisak farzandimizni namoz o'qittirmasak, farzandimiz yosh o'lib ketsa, 20 yoshda, 28 yoshda benamoz o'lib ketsa, ertaga biz farzandlarimizni ko'raylikmi jahannamda kuyishini? Astag'firulloh azim. O'shaning uchun Alloh hidoyat qilsin. Shu bilan men videomni tugattiraman. Inshaalloh videolarim davomli bo'lsin va inshaalloh yana ham yaxshi videolar bo'ladi biiznillah. Alloh hammani o'z panohida asrasin. Hamma namozxon bo'lsin. Benamozlarda Alloh hidoyat qilsin. Va biz ham tez kunlarda Alloh taoloni yoniga boruvchi bandalardanmiz. Hurmat bilan Baxtiyor Mukarramxon o'g'li. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Fi amanillah. Mana birodarlar, dalilda mana bittagi 1979-yil 2011-da 40 ga kirmay o'lgan. Alloh rahmat qilsin. Bu videoni o'shalar ko'rib qo'ysin. 40 dan keyin namoz o'qiysan deganlarga qanaqa yosh ketgan. Alloh rahmat qilsin. Mana bitta yana bitta qabr ko'raman mana. Mana bu qaranglar. Mandan kichkina degan, mandan kichkina 1984-yil 2011-da o'lgan. Mana. Buni qaranglar, o'lim yosh tanlamaydi. Oni pastda yoshlarda qabristoni bu. Mana sizlarga 40 ga kirmay o'lganlar qaranglar. 1984-yil 2011. Mana buni qaranglar. Subhanalloh. 1979-yil
2011. Alloh rahmat qilsin. Mana bu yerda yana yoshlarni qabri bor. Mana 1950-2010. 100 ga ham kirmagan bu kishi. Alloh rahmat qilsin. 1992-yil 2010-yil. Buni qanaqa yosh? Mana bu yerda yosh ballarning qabrlari. 2009-2010. Subhanalloh. Yosh. Mana 2010-2010 yil bo'lgan. Ya'ni yosh. Buni qarang mana. 2010-2010. Ya'ni 8 oy ham, necha oy ham o'qimadim. Ya'ni bu dars bo'lsin. Benamozlarga dars bo'lsinki, mana shunday 40 ga kirib namoz o'qib ketaman, 60 dan kirib namoz o'qib ketaman deganlarga dars bo'lsin. Mana bularni qaranglar, Alloh rahmat qilsin. Bitta shahidlar ham bor. Shahid kim endi? Subhanalloh. Kimlar suvda cho'kib o'lgan? Subhanalloh. Ya'ni subhanalloh, balog'at yoshiga yetmaganlar. Ya'ni men bilan teng ballar 40 ga kirmay, mendan kichiklar o'lganlar. Alloh rahmat qilsin. Ko'zlarimizni katta-katta ochib, quloqlarim bilan eshitib olinglar. Bu omonat. Subhanalloh. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun.